Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum to'y sevar xalqim. Bugun sizlarga juda ham bir ajoyib bir to'ydan reportaj qildim. Ya'ni to'g'rirog'i to'yda videoga oldim, reportaj emas. Hozir videoni albatta qo'yib beraman, podrobniy hammasini joylashtiraman. Undan oldin sizlarga har doimgidek do'stlar, ushbu video uchun bizning milliy to'yimiz uchun bir dona like so'rab qolaman. Albatta yoqsa like bosing, yoqmasa esa like bosib qo'yaring, hech narsa bo'lmaydi. Insonni xursand qilish bu bir savobdir. Do'stlar, kimdir to'yxonada to'y qilishni yaxshi ko'radi, yana kimdir uyda to'y qilishni yaxshi ko'radi. Hamma o'zining fikrini qoldirishini so'rasdim. Ya'ni siz uchun qaysi biri yaxshi? Ya'ni uyda to'y qilgan yaxshimi yoki to'yxonada to'y qilgan yaxshimi? Xudo xolasa, keyin bir to'yxonada ham bir video chiqarishga harakat qilaman. Dastavval albatta yaxshilab o'tirib olgan bo'lsangiz yoki turib olgan bo'lsangiz, videoni qo'yishga men tayyorman. Like bosish esdan chiqmasin do'stlar. Mehmon bo'lsangiz albatta obuna ham bo'lib qo'ying. Demak, boshladik. Yeah!
Bilaman aziz yurtdoshim, video juda ham qisqa edi, sababi qorong'ida bo'lgani uchun ko'p video ololmadim. Aybga buyurmaysiz degan umiddaman. Xudo xolisi bundan keyin chiroyliroq video qilishga harakat qilaman. Video yoqqan bo'lsa albatta like bossa, yoqmagan bo'lsa kommentariyaga bemalol so'kinishingiz mumkin. Sizlar bilan men Muhammadjon Madiyev, ya'ni siz Max Madiyev kanalida. Görüşgünce bye bye.